Assalomu alaykum, hurmatli kanalimiz obunachilari, hurmatli tinglovchilar. Sizlar bilan 33-chi darsimizni ham boshlaymiz. 33-chi darsimizda men 33-chi biletni test savollarini ketma-ketlik bo'yicha ko'rib chiqamiz. Boshladik. 33-chi biletni birinchi savolga qaraymiz. Yo'lovchilarga haydovchi transport vositasini boshqarayotganda uni chalg'itishga ruxsat etiladimi deyapti. Demak, yo'lda haydovchi bilan ketyapsiz, yo'lovchi sifatida harakatlanish paytida haydovchini chalg'itish mumkinmi deyapti. Demak, haydovchini yo'lovchilarni majburiyatda yozib qo'yilgan, haydovchilarni avtomobilni boshqarish jarayonida uni chalg'itish mumkin emas, taqiqlanadi. Demak, 3-chi variant taqiqlanadigan variant to'g'ri javob bo'ladi. Eslab qolinglar. Navbatda belgilangan yo'nalishdagi transportlarni faqat bir martalik chiptani sotib olish uchun chalg'itish mumkin degan variant bor, bu noto'g'ri javob. Uni bosib yurmanglar. 100% haydovchi uchun chalg'itish mumkin emas, taqiqlangan. Keyingisi, qaysi transport vositalariga ushbu belgini amal qilishi tatbiq etilmaydi? 328 to'xtab turish taqiqlangan belgisi. Bu belgi taksimetr ishlab turgan taksilarga ta'sir qilmaydi. Ya'ni ular to'xtab turishi mumkin, yarim soat, 1 soat, 2 soatlar. Va nogiron taniqlik belgisi o'rnatib qo'ygan nogiron haydovchilar bor, yo'llarimizda yurishadi. Ana shularga ta'sir qilmaydi. Men qolganlarga belgi birdek ta'sir qiladi. 2-chi va 3-chi variantda shu etiketlarni ko'rsatib qo'ygan. Demak, 5-inchisi to'g'ri javob bo'lar ekan. 2-chi va 3-chi degan. Keyingi savolga qaraymiz. Haydovchilardan qaysi biri yo'lovchilarni tushirish uchun to'g'ri to'xtadi deyapti. Qaysi biri to'g'ri to'xtadi? Birinchisi sariq sidirg'i chiziq to'xtadi. Qizil avtomobil, biru to'r chizig'i. Bu chiziq to'xtash taqiqlangan joylarni bildirish uchun chizib qo'yiladi. Bunaqa chiziq chizib qo'yilgan joyda to'xta bo'lmaydi. To'xtadingizmi? Qoida buzilgan hisoblanadi. Demak, qizil avtomobilga hozir mumkin emas ekan, noto'g'ri to'xtabdi. Endi keyingisi, biron sariq uzuq-uzuq chiziq. Bu to'xtab turishni taqiqlaydi. Bu joyda to'xtash mumkin, lekin to'xtab turish mumkin emas. Endi to'xtash haqida gap ketyapti. Yo'lovchilarni tushirish uchun. Demak, to'xtagan bo'lsa, hech qanaqa tartib qoida buzgani yo'q. Yo'lovchi chiqarib turish uchun unga ruxsat berilar ekan. 3-chi rasm deysiz, 1.7 sariq zigzag simon arra simon chiziqini deylar. Bu chiziq yo'nalishli transportlarni bekatlarini bildiradigan chiziq. Bu chiziqda hammaga to'xtash mumkin, yo'lovchi chiqarib turish uchun. Endi bekat maydonchasida mana shu chiziq bo'lmasa ham o'zi mumkin. Men qoida bo'yicha yuk avtomobilim yo'lovchi chiqarish uchun to'xtagan bo'lsa, demak to'g'ri to'xtagan hisoblanadi. Endi savolda yo'lovchi chiqarish uchunmoqchi, qaysi biri to'g'ri to'xtadi deyapti. Demak, uchalasi ham yo'lovchi chiqarib turadigan bo'lsa, uchalasidan mototsikl va yuk avtomobili to'g'ri to'xtagan hisoblanar ekan. Bitta qizil avtomobil qoida buzgan hisoblanadi. Demak, to'g'ri to'xtadi yuk avtomobil va mototsikl. Shunda 2-chi variantimiz to'g'ri javob bo'lar ekan. Keyingi savolga qaraymiz. Endi uzuq-uzuq chiziq ko'rinishdagi yotiq chiziq nimani bildiradi deyapti. Yani eng chetki o'ng tomonga suratdi. Uzuq-uzuq chiziqni. Orasida uzilgan joy bor, shuning uchun uzuq-uzuq deyiladi. Bu chiziq nimani bildiradi deyapti. Bu chizig'imiz yo'llarda tezlanish yoki sekinlanish bo'laklari bor. Ana shu tezlanish va sekinlanish bo'laklarini asosiy bo'lakdan ajratib turish uchun yo'llarda chizib qo'yiluvchi chiziq. Xo'sh, 2-chi variantni yozib qo'yilgan tezlanish, sekinlanish bo'laklarida. Ana shu variantimiz to'g'ri javob bo'lar ekan. Keyingisi, qaysi transport vositalarining haydovchisi birinchi navbatda harakatlanish huquqiga ega deyapti. Chorraha, tasvon chorraha o'zaro o'ng qo'l qoida ishlaydi. Chunki belgilar yo'q, svetoforlar yo'q. Qizilning o'ng tomonida mototsikl, mototsiklning o'ng tomonida bo'sh, demak, mototsikl chorrahani birinchi o'tib ketish huquqiga ega. Qizil avtomobil oldin yo'l berib, undan keyin ikkinchi harakatlanar ekan. Demak, kim birinchi chiqsa, mototsikl birinchi degan variantimiz to'g'ri javob bo'lar ekan. Keyingi savolga qaraymiz. Bunday vaziyatda qizil avtomobilni haydovchisiga quvib o'tishga ruxsat etiladimi deyapti. Men qizil avtomobil eng chetki bo'lakka quvib o'tishi chiqdi, mumkinmi deyapti. Bu rasmda ko'rsatib qo'yilgan yo'l ikki tomonlama yo'l. Bir tomonlama yo'lni ko'rsatuvchi 5-5 belgisi qo'yilmaganmi? Demak, eng chetki chapdimi qarama-qarshi tomon hisoblanadi.
İki tomonlama yo'l bu. Eng chetki o'ng tomon sizni harakatlanish uchun mo'ljallangan. Bizan tomon bu. Eng chetki o'ng tomon. Eng chetki chap tomon qarama-qarshi tomon. O'rta bo'lakka to'rtta holda chiqishi mumkin bo'lgan harakatlanish bo'lagi. O'rta bo'lakka quvib o'tish uchun, aylanib o'tish uchun, chapga burilish va orqaga qayrilish uchun foydalanish mumkin. Bo'sh bo'lgan paytda. Lekin doimiy ravishda harakatlanish o'rtada bo'ladi mumkin emas. Endi savolda qizil avtomobil so'radi. Qizil avtomobil qarama-qarshi tomon chiqib ketdi. Demak, qarama-qarshi tomon chiqish bunaqa yo'llarda mumkin emas, taqiqlanadi. Bu rasmda ko'rsatib qo'yilgan yo'l iki tomonlama bo'lgan 3 bo'lakli yo'l deyiladi. O'zbekistonda yo'q bunaqasi. Lekin boshqa davlatlarda bor. Endi bizda shu bo'yicha qoidalarda kiritib qo'yilgan bo'lgani uchun shu bo'yicha imtihonda savollar tushadi. Keyingi savolga qaraymiz. Siz reversiv harakatli yo'lga burilmoqsiz. Burilishdan keyin siz qaysi bo'lak bo'ylab harakatlanish huquqiga egasiz deydi. Chorrahaga bordingiz, siz yo'lingizni reversiv harakatlanishli bo'lagi bo'lgan yo'l kesib o'tibsiz. O'ndan chap chap tomonga. Endi siz o'ngga burilmoqsiz, chapga burilmoqsiz. Qaysi bo'lakni egallaysiz deydi. Qoida bo'yicha bunaqa yo'llarda har doim o'ngga chapga burilgan paytingizda eng chetki o'ng tomonli bo'lakni egallash shart haydovchi. Ana undan keyin qolgan harakatlanish bo'laklarida harakatlanish mumkinligiga ruxsat berilganligi ishonch hosil qilgandan keyingina qolganligi o'tishi mumkin. Ungacha o'ngga buriladimi, chapga buriladimi, eng chetki bo'lakni egallash shart ekan. Ana shu ikkinchi variantni ko'rsatib qo'yilgan o'tgan. Keyingi savolga qaraymiz. Qanday hollarda to'xtab turish taqiqlandi? Bu savol ozgina o'zgartirilgan, chunki 2022 yilning 1-mayida amalda yangi tartib qoida ishlashni boshladi. Ana shu bo'yicha bu savolni ham o'zgartirildi. Qatnov qismi kesishmasini chekkasidan 10 metr yaqinroqda to'xtab turish taqiqlandi. Bu 10 metr degan ma'notni o'zgartirgan hozir. 30 metr qilingan va mana bu so'zlar ham o'zgartirilgan. Men savolni bitta o'qib, orqadan tushuntirib o'taman. Qanday hollarda to'xtab turish taqiqlandi? Qachon to'xtab turib bo'lmaydi? Demak, birinchisi qatnov qismi kesishmasi, ya'ni chorrahalar. Chekkasiga yangi variantida 30 metrdan ko'p masofada deydi. Yangisida 30 metrdan ko'p masofada. Unda mumkin ruxsat beriladi. Demak, birinchi variant to'g'ri kelmaydi. Ikkinchisida piyodalarni o'tish joyi oldidan 10 metrdan ko'p masofada deydi. 10 metrdan ko'p deydi. 10 metrdan ko'p bo'lsa mumkin. Demak, bu ham to'g'ri kelmaydi. Yangi variantda shuni o'zgartirdik. Undan keyingisida piyodalar o'tish joyidan keyin 1 metr masofa uzoqlikda. Piyoda o'tish joyidan keyin masofasi yo'q, to'xtash chegarasi yo'q, yarim metr o'tdingizmi, 1 metr o'tdingizmi to'xtab yurasiz. Demak, bu ham to'g'ri kelmaydi. Bitta 4-chi variant qoldi. Demak, transportlarning harakatlanishiga imkon qoldirmaydigan kirish-chiqish joylari va piyodalarning harakatlanishiga xalaqit beradigan joylarda avtomobillarni qoldirish mumkin emas, taqiqlanadi. To'xtash to'xtab turish mavzusida ko'rsatib qo'ygan. Mana bitta 4-chi variant to'g'ri javob bo'lar ekan. Bunisida ham eski variantida ham yangi variantida xuddi shunaqa. Faqat yangisida ozgina bitta o'zgartirishlar kiritilgan. Yangi qoida bo'yicha. Endi 9-chi savolga qaraymiz. Haydovchi avtopoyezdni tormozlashni qaysi qoidalarga rioya qilish kerak deydi? Avtopoyez tirkamali yuk avtomobili og'ir vaznli bo'ladi. To'xtatgan paytda haydovchi har doim avtomobilni dvigatel yordamida tormozlantiradi. Sibling pedalini bosmasdan, xalostoyga qo'ymasdan tormozni o'zini bir tekis bosadi. Ana shu paytda avtomobilni dvigateli sekinlashni boshlagandan keyin g'ildirakni ham bir me'yorda tormozlantirishni boshlaydi. Hamma avtomobilni tormoz pedalini haydovchi bosgan paytda tormozlari tormozlantiradi. Hamma avtomobilni motori dvigateli ham shu avtomobilni tormozlantiradi. Avtomobil xavfsiz tezroq to'xtashni boshlaydi. Demak, ikkinchisi to'g'ri kelar ekan. Oldindan tezgina kamaytirib kelib, bir tekisda ulagichni ajratmay, ya'ni sepleni pedalni bosmasdan demoqchi. Ulagichni ajratmay, bir tekis tormoz bosib ketyapti. Ana shu variant demak, to'g'ri javob bo'lar ekan. Endi 10-chi savolimizga ham keldik. Yon kajavasi bo'lmagan mototsiklni bolalarni tashish mumkin deyiladi. Yon kajavasi bo'lsa ham, yon kajavasi bo'lmasa ham 12 yosh va kundan katta bo'lsa ruxsat beriladi. 12 yoshdan kichinasi mumkin emas, taqiqlanadi. Men harakatlanish paytida
rulganda manevrni bajargan paytda o'zi o'zi yetib olmaydi. 12 yoshi bundan katta bo'lsagina ruxsat beriladi ekan. Shunda ikkinchi variantimiz to'g'ri keladi. Mana sizlar bilan 33-biletni 10 ta savolni ko'rib chiqdik.